Assalomu alaykum, hurmatli eshituvchilar. Mana yaqindagina endi tinchigan edik. Yulduz Usmonovani ko'rsatgan hunarlaridan albatta albatta qiyin bo'ldi. Ayniqsa shu ichki ishlar xodimlarini ota-onalariga, farzandlariga juda og'ir vaziyat bo'ldi. Og'izdan chiqqan gapni evaziga kechirim so'radi albatta. Boshqalarga, dindorlarga, olim ulamolarga osildi. Bu ham bir yo'liga. Endi mana kechagi gapirgan gap madaniyat xodimiga, xalq artisti bo'lib turgan odamga zarilmidi shuni gapirish? Bizga o'xshagan ketmonchilar endi hech nima deyolmay qolish kerak deb o'ylaysizmi? Judayam adashasiz, judayam adashasiz. Yulduz Usmonova, siz bilib qo'ying, yaxshi anglang. Men sizga faqat hidoyat so'rayman. Chunki hidoyat berib turib Alloh taolo sizga haqiqatni tushuntirib turib qiynashidan yomon azob yo'q. Shuni bilib qo'ying. Sizga hidoyat bersin. Endi ahmoq ketmon chopganlar ahmoq. Men bitta o'sha ketmonchini bolasiman. O'zim ham ketmon chopaman, dehqonman. Meni nazdimda sizni topib yeb turgan noningizdan najosat afzaldir. Mana shuni unutmang. O sizni shustriligingiz, sizni hech qachon bu gaplaringiz Yulduz Usmonova qilmagan. Chiroyli bo'lib Farg'onadan borib ashula aytganingizda hammaga yulduz bo'lgan edingiz. Essiz. Endi senga kim qo'yibdi-ekin ki shustrilik qilib butun jahonda gapini biladigan ayol kishi bo'lsang, hurmatingni bilgin, izzat topasan. Essiz senga. Dehqonga olsin endi. Nonini yeb tuzlig'iga tufur endi. Essiz senga.